Шейиттөөдөгү Домус курулуш материалдар дүкөнүндө турам. Бул жерде эшиктер сатылат экен. Сиздер сураган эшиктердин бааларын тартып көргөзөм. Кандайсың? Жакшы келиңиздер. Жакшы, эшиктериңе эшиктер менен тааныштырчы. Эшиктерибиз, биздин эшиктерибиз Россиянын эшиктери. Россиядан түшүп келет, заводдун өзүнөн. Скидкалары бар, жазылган ценалар түшүрүп беребиз баардык эшиктерибизди. Булар межкомнатный классика эшиктери булар. Крашеный эшиктер, краска болгон заводской. Качестволору жакшы. Күрөңдөрү барбы? Күрөңдөрү именно бунуку жок, эми башка цветтерде бар, башка иштердики. Качествосы эми башка. Үстүндөгү короналар турат го. Олар коронасы өзүнчө отдельно сатылат, булар комплектинде болбойт. Осуну комплектинде бере турганы мындай обналичка менен кошо берилет, по-обратно. Ошондой берилет. Бирок коронасы отдельно өзүнчө болот. Бул эшиктер 22 миң, э? Бул эки ачмай 22 миң сомдон. Бу жактан натуральный шифон деп коет, булар качествосы эң жакшы эшиктерден. Мыналар бар. Жыгачтын бузу жаймашкан буларга. Ич сасына болот карказный. Бааларын дагы айтып. Толщинасы ham 4 сантиметр болот. Бааларын да түшүрүп бересиз. Именно мына эшиктер азыр акцияда жүрүп жатат ошолор. Мыналар 12 миң сом жазылган эле, 11 миң сатылат эле, азыр сатылыш баасы 10 миң сом болуп калды. Айнеги бар, айнеги жоктору 9 миң сом болуп калды. Окшош качествода түрлөрү бар, модели ар түрлүсү бар. Ошолор эле качествосы окшош. Люстра канча? Люстра 30 миң. Люстра 30 миң. Сатабыз бирок. Экинчи этажда люстраларыбыз бар. Сена 8500 экен. 12 миң дейт. Булар ошол нарклар менен качествосы окшош, натуральный шифон сыртына жармашкан. Акчалары ham окшош, качестволору бирдей. Ценалардан түшүрүп беребиз булардын, жазылган баалардан, баардыгынан. Үстүндөгү мыналар кубиктары отдельно сатылат бирок. Төрт бурчтук мыналары отдельно сатылат, булар комплектинде болбойт. Люстралар ham бар, анан люстралар эми экинчи этажда түрлөрү бар. Булар эми жаңы жасалган люстралар. Баалары эми чыгат. 12 миң экен мына. Айнеги менен 12 миң сомдон. Булар деле ошондой качествода, бу натуральный шифон сыртына жармашканы. Булардын арзаныраак, арзанды себеби мунун гүлдөрү жок болгону үчүн арзан. Оймо чийимдери жок болгону үчүн. 8700 экен. Бу скромный иштер булар. Бардыгы межкомнатный иштерибиз. Мына ошол эки түрдүү модели бар, наркы модель бар, бу ham ценасы бирдей, качествосы ham бирдей иштер. 18 миң, 9700, 18 миң. Бул эми натуральный шифон. Мыналар бар, мына бу жакта иштерибиз бар. Бул иштер эми шифон файлайн деп коет. Бул натуральный шифондан кийинки тура турган качествода булар. Бул деле шифон. Буларда ham ценалардан скидкалары бар. Булар качестволору жакшы. Коробкасы сасына болот, коробкасы резинасы болот кесакисинде. Бул айнектүүсү. Продаж дейт. 8700 бе? Баардык иштерибиз ошонун размерлери, ширинасы 60, 70, 80, 90га чейин болот. Высотасы 2 метр стандарт болот баардык иштерибиз. Наличиеде бар иштерибиз баардыгында. Айнеги жоктору 7700 сом эле, азыр акция болуп ошолор 6,5 болуп атат. Мыналар бар. Айнеги баларына 8,5 алып берет азыр, булардан акция жүрүп атат азыр. Мыналар бар акция. Эми ходовой болгон иштерибиз булар. Мыналар канча болуп атат сен? Бул деле ценасы бирдей, ошол 60 тир эшик размери. Ушуну 60, 70, 80, 90 чейин болуп кете берет ушул катарда. Баардык иштерде ушундай размерлери бар. Булар эми ак түстөгү эшиктерибиз, крашеный эшиктер. Булар эки түрдүү модельге эсептелинет, хам классика и хайтек эсептелинет. Булар кете берет эми. Булар эми азыркы стильный эшиктер булар. Көп ходовой болуп аткан эшиктер. Квартирага көп коюлат булар. Скромный эшиктер. Булардын баасы 9700 сомдон, скидкалары бар бунун. Бул деле ошондой качествода окшош. Мунун гүлдөрү, оймо чыймалары бар бирок. Ошол себептүү кичине кымбатыраак. Грюм бар экен. Наркы грон цвети бунун наркысы. Ошондо ак эшиктин эле. Шулардан Болтта такси жүрүп атат ошол эшиктерден. 8700 сом эле, азыр 7,5 алып берет азыр ушул. Ушул эшик, э? Баасы. Бул иштерибиз биздин магазин боюнча эң жакшы иштерден эсептелинет, качество боюнча. Булардын кээ бир иштерибиздин ичи иштери, чекелери каркасы сосна болсо, булардыкы андай эмес, булар ичи толтура болот. Анан буну кымбаттуу себептери мына гүлдөрү сыртка чыкканда болчу, мына штапиктери кымбат жүрөт, ошон үчүн кичине кымбатыраак иштер булар. 28 000 экен, э? 28 000 сом эки ачмайы. Айнеги жоктору 14 000 сом бир ачмайы. Айнеги жок, айнеги бары 15 000 сомдон. Бул анан ушул иштерибиз бар. Бул деле шпон файлайн деп коет, шпон жармашкан буга эми. Булардан ham скидка кылып беребиз. Бу эми качестволору жакшы, ичи каркасы сосна болот. Мындай да ошо кесакиси сосна болот, жыгач болот, коробкалары. Коробкаларда резиналары бар. Бесшумный болот. Эшиктер ачылып жабылганда бесшумный болуп ачылып жабылат. Сырттан адамдын үнү угулбайт. Жакшы экен. 17 000. Бул эки ачмай булар. Эки ачмайлары эки эшик эсептелинет. 17 000 сом, 16 000 сом алып берип атабыз. Бул бир ачмай болуп иштерибиз. Ошондой эле бир ачмайлары. Ручкалары канчадан? Ручкалардын баалары ар түрдүү. Мыналар эми азыр жаңы келген ручкалар, ошолор баардык ручкаларыбыз. Защёлкасы менен без кулптана турганы 2200 сомдон, скидкалары бар. 2800 сом фиксатор, ичиден эле кулптана турганы. Замогу менен, ключу менен 3000 сом болуп калат. Арзанрактарыбыз мыналар бар, арзанрактар. Баардыгы ошолор арзанрактар. Мыналардын ценалары бирдей. Кулптамагандары 600 сом, кулптана турганы 1000 сомдон. Ичиден эле кулптанышы туалет ваннага 900 сомдон буларыбыз. Ортодо бул деле ошондой 1700 сом сердечкасы, кулптана турганы. Защёлкасы мыналардыкы баардыгы 1000 сомдон. Ичиден эле кулптанышы 1500 сомдон булар. Айтериңиз. Ичи сосна болот, каркасный. Где-то бир 7-8 сантиметр сосна болот. Сыртына шпон файлан деген материал жармашкан, шпон жармашкан. Булар качество боюнча жакшы иштерибиз. Коробкалары жыгач болот, сосна болот. Коробкаларда резиналары бар анан булардыкы. 13 000 бе? 500 000. Жазылган баалардан түшүрүп беребиз ушул ценалардан. 13 000. 13 000 сом, олорду 12 000 алып берет азыр. Булар качестволору бирдей ошол коричневый цветтин. 6200. 6200 сом буларды. Комплектini бере турганы П-образный кесакisi берилет, коробкасы П-образный обначкасы кошо берилет, 2,5 штуктан берилет. Отдельно сатыла турганлары ручкасы, ашыгы, порог алам десеңиз, босогосу. Олар отдельно сатылат олору. Бар межкомнатный иштер бардыгы иштерибиз бизде. Каяктан алып келесиз? Үй ичине коюла турган иштер. Бул деле ошол менен сапаты бирдей качествода. Буну кымбаттуу себептери бунун гүлдөрү бардыгы үчүн, оймо чиймалары бардыгы үчүн кымбат болот булар. 7700 экен. 7700 сом айнеги менен. Айнеги жоктору 6700 сомдон, скидкалары бар. Бул 14000 экен, э? Эки ачма 14000 сом. Материалы? Материалы бул деле шпон файнан беркилер менен окшош качествода. Бул деле ошо ичи сосна болот, каркасный. Булар деле ошондой. Окшош, үчөөсү бардыгы качестволору окшош качествода. Ценасы ham бирдей булардыкын азырынча. 7700 сом айнеги менен бир канаттуусу. 14000 сом эки ачмайы. Бул кандай цвет аталат? Бул цветтин аты венгер цвет деп коет, коричневый цвет деп булар. Булар деле ошондой беркилер менен окшош качествода. Ценасы ham o'xshash ценада. 14 000 сомго качмайлары. Айнеги баары 7700 сомдон. Комплектесе баардыгыныкы бирдей комплект берилет. Булар эми 5 сомдон кымбат жүрөт, 1000 сомдон кымбат жүрөт. Сатылыш баалары, бирок булардан акция болуп атат, азыр түшүрүп берет азыр. Мурун айнеги менен бир канатуусу 8000 сатылат эле, азыр 7500 болуп калган. Акция болуп. Айнеги жоктору 7700 сом деп жазылып турат. Мурун 7000 сатылат эле, азыр 6500 сом болуп калды скидкалар булардыкы. Ошолор эң акыркы моделде эшиктерибиз. Булар эми качество боюнча эң жакшы эшиктер булар. 18 000 сом айнеги менен. Айнеги жоктору бар. Айнеги жоктору 17 000 сомдон. Булардын ичи агы дагы бар экен. Железный дверьлер канча? Бронь эшиктерибиз бар. Буларыбыз подъезд ичине кое турган эшиктер булар. Ташынасы ham чоң болот. Анан резиналары эки кабаттуу болот. Эшиктин өзүндө болот. Анан кесакисинде ham болот резиналары. Бесшумный болот, оор эшик. Бул канча? Бул 11 000 сом эшик. Буну сырты ham железный, ичи ham железный эшик. Буну эми сырткы жер үйгө койсоң боло берет буларды. Доставкаларыбыз бар, бизде доставкаларыбыз шаардын ичинде до подъезда кылып беребиз доставкаларды. Установкасы менен эмеспи? Установкасы отдельно болот, бирок усталары отдельно өзүнчө болот. Башка региондорго кандай? Усталардын номерлерин беребиз, сүйлөшүп беребиз усталарды. Усталарыбыз бар. Так. Мына дверьлерди тартпапмын го. Хайтек эшиктер. Хайтек айтып кой бер. Бул иштерибиз эми хайтек иштерибиз. Азыркы жаңы моделде иштер. Ушулар азыр ходовой болуп атат, элдер көп ошолорду алып атат. Буларды квартираларга көп коюлат иштер, домдорго. Сапаты ham орточо сапатта, ото начар эмес, ото жакшы эмес. Узагыраак колдонсо болот буларды ham. Азыркы вариантта ушулар жакшы болуп атат азыр. Мунун 3 хил цвети бар. Венге цвет, капучино цвет, грей цвет деп коет. Булардын скидкалары бар. Скидкалар барбы? Биздин адрестерибиз Шайтева, Домус деген магазин. Домус? Ориентир эмненин жанында? Ориентир галерея Оштун түшүндө болот. Ошондо Айбек майдамантканасынын түшүндө болот. Бул деле ошол хай-тек стилде буларыбыз. Бирок мына 5800 сомго караганда бул качествосы кичине башкачараак булардыкы. Мунун сыртына жармашканы финишный пленка деп коет. Бумажный пакетке окшогон материал жармашкан. Бул арзаныраак вариантта. Бул 4300 сомдон буларыбыз. Эшиктерибиз размерине келе турган болсок, эшиктерибиз ар бир эшиктерибиздин размерлери мынакей, мына карасаңыз. Мына карасаңыз. Биздин эшиктерибиз размерлери 60, 70, 80, 90 чейин болот размерлер. Узундугу 2 метр стандарт болот баардык эшиктерибиз. Размерлери. Наличиеде болот баардык эшиктер. Краска жейт. Мойкасы Россияда жасалган. Фурнитуралары немецкий фурнитуралары. Хетик деген фирманыкы. 30 жыл гарантиясы менен жакшы. 30 кило жүк көтөрөт. Пеналы. Бүт ичи сырты краска болгон. Подсветкасы бар. Бул эмне деп аталат? Кухня ваннага? Ваннага кетет. Модель Итака 105 деп аталат. Размери 105 сантиметр. Пеналдын размери 40 сантиметр. Баасы канча? Баасы толук комплект 50 000 сом болот. Пеналды минус кылсак 39 000 болот. Биз Cube 75 деп аталат. Бул Россияда жасалган. Мойкасы эме мойка полимер мрамордан жасалган. Бул керамика эмес, полимер мрамор жаңы материал. Бүт эмеси булар крашеный, 3 слой краска берилет, европейский краскалар колдонулат. Подсветкасы менен өчүрүп жандырса болот, розеткасы ham бар. Размери 75 сантиметр. Bu da furnituralar emeniki koyulgan. Китайский фурнитуралар коюлган. Баасы? Баасы күзгүсү менен 22 000 сом. Өзү эле 15 000 сом болот, тумба мойкасы менен. Күзгүсү 7000 болуп калат ошондо. Унитаздарыбыз негизи 4400дөн башталат. Российскийлер баалар иштеткен материал, крышка мисалы мынаныкы полипропиленовый крышка обычный. Мына дюрапласт крышка, микролифт болот. Булар кымбатыраак, 6200 сом, 4400, 6200, 5000. Эң кымбат унитазыбыз 17 000 сом болот. Мына унитаз, бул жаңы технология, иките сифон менен иштейт. Бир сифон суу толтурат, бирөөсү напор менен айдап берет, ошондой. 17 000 дедиңизби? Подвесной унитаздар, ооба, подвесной унитаздар бар. Мыналарбы? Подвесной унитаздар бар, ар кандай модельдер бар: квадратный, полукруг, арзаныраак, кымбатыраак. Арзаныраактар мыналар, 10 000 сом, российский, крышка микролифт, крышка микролифт, термопласт. Комплектке инсталляция, кнопка, унитаз крышкасы менен кирет. Баасы канча? Мынау 10 000 сом, мынаусы 25 000 сом. Анан мындай новинкабыз бар, бул корейский материал, крышка биде деп коет, электронный крышка. Бул не только подвесной унитазга, башка жер туалетке ham койсо болот. Бул өзү мына форсункасы жуйт, размер ичи сыртка чыгып жуйт, кургатат, ободогу ысыйт. Бул мындай пульт менен башкарса болот. Пульту дубалга коюп, керек дегенде алып иштетип, подмываниеге булар, эмеге, истинжеге. Чашекендер бар, булар жерге, туалетке койгонго. Баасы канча? Баасы 700 сомдон башталат негизи, 3000 сомго чейин бар. Мындай путу менен раковиналар бар. Булар 1800дөн баштап 3800гө чейин бар. Анан чоң размерлери 7000ге чейин болот. Көп. 2800 сом, 2800, цветнойлар 3000ден. Мындай чоң размерлери бар. Мынанысы 6800 сом, 5800. Булар российский премиум сегменттегилер. Арзаныраактары бул жактан көрсөтөлү. Ширинасы 70 сантиметр, 60 сантиметр ошондой. Канча? Душевой смесительдер Россияныкы бар, анан Россия менен Кытай совместныйлер бар. Гарантия 3 жыл корпусуна берилет, картридждарына 1 жыл гарантия берилет. Баары оригинал латунный смесительдер, же болбосо цинковый смесительдер. Канчадан башталат? Баалар 1300дөн баштап 4500ге чейин бар. Ванна смесительдер, раковина смесительдер 900 сомдон баштап 3000 сомго чейин бар. Булар дагы баардыгы корпусуна 3 жыл, картриджине 1 жыл гарантия. Материалдары жакшы. Золотистый смесительдер канча? Золотистый, мисалы, мынасы 3700 сом, мынасы 3000 сом, 3200. Бронза цветтер бар, 3600дөн, каралары бар, ак цветтер бар. Душевой стойкалар мынасы 4900 сомдон башталып атат. Булар корпус латунный, булардан корпусуна 3 жыл, картриджларына 1 жыл гарантия. Мындай алюминий корпустагы душевой стойкаларыбыз бар, 2500дөн. Буларга гарантия жок, бирок нормально иштеп атат. Кухонный смесительдер бар. Кухонныйлар, встроенный нагревательныйлар бар. Сразу сууду ысытып чыгарат. Канча ушул смесительдер? Мына 2600 сом ысыта турган. Мына нержавейка 1500 сом кухонный. Мына столешницаларга кое турган 4400 сом, кухняга ham койсо болот. Эмес пружиналары менен бар. Булар 1800 сом, 1600 сом. Бул смесительдер 2100бү? Ооба. 2100. Кабина. Бул душевой кабиналар Россияда, Екатеринбургда жасалган. Качествосы, сапаты аябай жакшы. Смесительдери латунный, смесительдери жакшы. Айнектери каленое стекло, пишкен айнектен болуп, 4 миллиметрлик каленое стекло. Поддондары бекем, жакшы. Астына деспи коюп бекем. Ар кандай цветтери бар. Арка айнеги ак, алды ак айнеги кара, алды тонированный матовыйсы бар. Поддону бийиги, поддону пасы бар. 90×90, 1×1, 1.20×80 болот, оң сол жактары болот. Анан мындай гидромассажлары менен болот. Гидромассаж, радио, подсветкалары менен болот. Душевой кабинкаларыбыз 21 миңден баштап 30 миңге чейин баалары. Ванна, угловой ванна, материал 100%, 100% таза акрилдан болгон. Бул жылуу болот, ударга прочный болот, пышык болот и жеңил болот. Жакшы жерлери көп. Жакузи ham ушундай материалдан жасалат. Баасы мунун 1.30га 1.30 баасы 25 миң сом. Бул чукур поддон. Тайыз поддону бар, тайыз ваннасы. Анысы 60 сантиметр болот, бул 70 сантиметр. 60 сантиметрлиги 21 миң сом. Азыр складта бар. Угловойлордон мындай асимметричный деп коет, бир жагы 1 метр, бир жагы 1.5 метрликтери бар, 1.60, 1.70тери болот. Буларды оң сол жагы болот. Материал жакшы, жылуу материал. Бекем. Баасы бунуку 21 миң сом. Мына 1.40 деген размерибиз бар. Үстү чечиле элек, бу ham жылтырап жакшы болот. Бул 18 800 сом. Мунун баасы 24 миң сом. Размерлери 1.40га 1.40, эки жагы тең болот. Симметричный ванналар булар. Баасы 40 миң дедиңизби? Бул ваннабыз азыр бүтү менен астын жапкан экраны менен болот. Прямой акриловый. Буну баасы 15 миң сом. Бул да ушундай эле экен. Бунун ham баасы 21 миң сом. Размери 1.5га 1. Оң сол жагы бар. Аристондорубуз бар, накопительный томолоктары бар, мындай квадратныйлары бар. Квадратныйлардын ичинде эки тең болот. Канча литр? Томолоктардын ичинде бир тең болот. Баасы мынаныкы 80 литр 18 миң сом. Обычный круглый Аристон фирманыкылар 7700 сом, 80 литри 8800 сом, 100 литри 9900 сом. Гарантия 5 жыл бакыны, 1 жыл тендер берилет. Дагы Артел деген Өзбекстандын фирмасы бар, алар баасы арзаныраак. 50 литри 5800 сом, 80 литри 6800 сомдон болот. Аксессуар. Ваннанын аксессуарлары ham ар кандай цветте, качествода бар, сапаттары жакшы. Баалары кандай? Баалар комплект 1800дөн башталат. Кайсылар комплект? Мына комплекттер 1800 болуп калат. Болуп калат. 1800бү? Ушул комплект 1800 болот. Полотенцедержатель, эмеси, стаканчиги, мыльницасы, бумагодержатель, вешалка кирет. Жандатка көчөсү, адрес Курманжан Датка көчөсү, ориентир светофор Шейт деп келсеңер болот. Телефон номерлерибиз 559 менен 48 84 55. Материал Кытайда жасалган, сапаты жакшы, новинкалар көп арасында. Потолокко жармаштыра тургандар бар. Узун созулуп түшө турган зинжирлер менен, коддор менен чыгат. Мисалы азыр көрүп тургандар 9172 деген 12 лампочка түшөт, баасы 9200 сом. Цвет бронза. Башка цветтер да барбы булардын? Башка цветтери бар. Куду ушул люстранын мына кара цвети бар. Серебряный цвети бар, күмүш раң. Если потолоктор пас болсо, мындай кыскараак асма шамдар коюлат. Бирок бундайды койгондо эме менен кеңешип коюш керек, натяжнойчу менен, если натяжной потолок жасап жаткан болсоңор. Өзү новинкалар мыналар келди, курстарда. Кайсыл новинкалар? Ушулар новинкаларыбыз. Мына күмүш раңы бар, алтын цвети бар. Мыналар жаңы новинкалар. Баалары канча? Мисалы мынанын баасы 9500 сом. Наркы 8600, 8800. Булар 6 чашкасы менен. 8 чашкалары бар, 12 чашкалары бар. Баасы ошо кеткен хрусталь менен. Чашкасынын көп азына карап ар кандай болот, түрлөнөт. Негизги баалары 3000дан баштап 25 000ге чейин бар. 3000ден 25 000ге чейин.